kursidan olgan natijalari bilan bo'lishmoqchi. Bu o'quvchimiz ham bizning izobiliyatli yurtimizga juda chiroyli, go'zal maqsadlar bilan kelib, o'zining harakati, intiluvchanligi, texnikalarni o'z vaqtida bajarib, vazifalarni o'z vaqtida bajargani uchun juda chiroyli katta natijaga chiqa oldi va hozir o'zi sizlar bilan g'oliblik sirini bo'lishadi. Munisa, Gulhayo opa, assalomu alaykum. Ha, shu yerdalar, iltimos qo'lingizni ko'tarsangiz, chunki odam juda ham ko'p. Topishimga oson bo'lishi uchun. Turibdilar Gulhayo opa. Hozir kutamiz bilan kirishlarini. O'zingizdagi mikrofon tugmasini bossangiz, men do'stib ochib yuboraman. Hozir kutamiz. Gulhayo opa, bormisiz? Men sizni topa olmayapman mana bu bruzellik kishining ichida. Gulhayo, azizam, shu yerdamisiz? Qo'lingizni ko'tarib yuboring. Ha, mana topdim. Bo'ldi, yoqdim. Mikrofoningizni yoqing, azizam, o'zingizda. Mikrofoningizni yoqing. Gulhayo, bizni eshityapsizmi? Assalomu alaykum, ustoz, eshityapman. Assalomu alaykum azizam, men sizni ko'rmayapman. Videoingizni yoqib yuboring. Videoni qanday qilib yoqishni bilmayapman hozir. Chap burchakda ko'rib yuboring. Chap burchakda video degan yozuv bor. Chap burchakda video degan yozuv bor. O'shani ustiga bosib yoqasiz. Ozroq kutamiz. Mana shuncha g'alabani, g'oliblikni qo'lga kiritib, endi bu yerda ham g'olib bo'lishingizga amin edim. Gulhayo azizam, assalomu alaykum. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? O'zingizni tanishtiring obunachilarimizga. Bu yerda 220 ta odam yig'ilibdi sizni g'alabangiz sirini tinglagani. O'zingizni tanishtiring azizam. Mani ismim Gulhayo, Namangan viloyati Pop tumanidanman. Izabeliya 8da o'qiganman sizda. Izabeliya 8ga to'lov qilib, sizga qatnashishimga, sizni tanishtirishimga menga bitta tanishim yordam berishgan. Psixologiya kurslarida juda ham ko'p o'qiganman, lekin natija ololmaganman. Shunaqa siqilib yurgan paytlarimda sizni kanalingizni tavsiya qilishdi, ulandim. O'rtoqlarimga kanaldagi YouTube'larni ko'rib havasim keldi to'g'risi ularga. Sizda o'qishga qaror qildim. Izabeliya 8ga to'lov qildim. Izabeliya 8da o'qishni boshladim. Manda to'g'risi boshida uxlab qolishlar juda ko'p bo'lgan. Uxlab qolganman bu. Qaysi maqsadda kelgan edingiz Gulhayo? Izabeliya treningiga nima maqsad bilan kelgan edingiz? Pullarga ochilishga, o'zimni shaxsiy biznesimni boshlash uchun, pullar uchun o'qishga kirganman. Va o'qish davrida boshida mana o'zingiz aytib turganingizdek o'xshamagan, to'g'rimi? Uxlab qolgansiz. Yana nimalar juda ko'p uxlab qolganman. Uxlab qolaverganman. Oxirida shu siz bilan tahlil darslarida siz bilan gaplashganimda uxlab qolyapman deganimda harakat qiling, to'xtamang degansiz. Oxiri uxlamaslikka harakat qilib, uxlamasdan dars boshlashni boshlaganimdan keyin menda natijalar boshlandi. Men uyda o'tirardim, oddiy uyda o'tiradigan qiz bo'lganman. 4 yil chevarchilik sohasida ishladim.
ishlamadim. O'rganishga bordim. Qo'limdan kelardi, lekin tika olmasdim. Qo'rqardim unaqa ish qilishga. Izabella 8 ga kelganimdan keyin mani o'zimni qalb xohishim, qalb kasbi emas ekan chevarchilik. O'z tushunib yetdim-da, mani qandaydir gul sohasiga o'tib ketdim. Ozsangina gulchi qizga aylandim. Birpasda. Ana. Keyin gul buket qilishlar o'rgandim. Mani hech kim tanimasdi yani, qishloqda. O'zingizda mana shunday iqtidor borligini topa oldingiz, to'g'rimi? Yo'q, manda shu qobiliyat borligini shu Izabella 8 da chiqib keldi manda shu qobiliyat. Man bunaqangi ish qilishimni bilmasdim. Mani hech kim tanimasdi qishloqda. Gulchi qiz degan mashhur nom oldim qishloqda, hamma joyda gulchi qiz degan tadbirkor ayolga aylandim. Va Izabella 8 da siz bilan tahlil seansida boshlaganimda shu gaplashganimizda darslarda magicni life magicni to'xtatmay qiling degansiz. Life magicdan keyin bir yarim oycha Izabella 8 darslarini qilishda davom etdim. Qo'limda 2 million pul bor edi. 2 million pul bilan biznesimni boshlamoqchi bo'ldim. Qarasam klientlar juda ham ko'p. Kattaroq magazin ochaydi, gul do'kon ochishga qaror qildimda 2 million pul bilan bozorga borib, bozorlik o'qib keldim va ijaraga do'kon qidirdim. Tashqariga chiqib do'kon qidirsam, 100 dollarga bermagan ijara do'konini menga 400 mingga berishdi. 100 dollarga berishmadi. Ajoyib imkoniyat. Menga 400 mingga berishdi. Va Izabella 8 da gul do'kon ochib, sizdan 175 dollarlik konsultatsiyangizni yutib olganman. Sizdan konsultatsiya olganman. Ajoyib, ajoyib. Va hozir qanday natijalarga chiqdingiz? Pullarga ochildingizmi? Ochildim va 2 million pul bilan bozorga bordim. 5-martda tavakkal qilib do'konimni savdo qilish uchun 2 million pul bilan bozorga bordim. 2 millionlik tovarimni men o'zim narsalar yasab sotishim kerak. 8 martga 3 kun qolgan. O'zi 3 kun ichida 2 million pulimni 6 millionga aylantirdim. 3 kun ichida narsalarimni sotib tugatdim. Malatsi. Ajoyib. Keyin mana qilgan ishlarimni hokimiyat tarafiga yetib bordim. Mani qilgan ishlarim biz tarafda ko'pchilik bunaqa ish qilmaganligi uchun hokimiyat tarafdan uyimizga nimalar kelishdi-da. Mani hunarmandlik uyushmasiga a'zo qilamiz deyishdi. Hunarmand qiz bo'lasiz deyishdi. O'z-o'zidan hamma narsa o'xshab ketaverdi. Man Izabella 8 danligiga yetib bormadi-da. Qarasam, menda bunaqa imkoniyatlar yo'q edi. Mani atrofimda o'rvini baland insonlar paydo bo'ldi. Hammasi normal ishda ishlaydiganlar. Hammasi menga yordam berishga harakat qilgan. Hamma yordam bergan. Hunarmandlar uyushmasiga pul to'lash kerak bo'lgan. Uni ham davlat to'lab berdi menga. Va bizda festival bo'lishi boshladi. Festivalga 3 kun qolganda menga Pop tumani bo'yicha o'zi 2 kishi borish kerak bo'lgan. O'shalar ichida meni tanlab olishdi. Men hali hunarmandlar uyushmasiga a'zo bo'lganman. Hech kim meni tanimaydi. Davom etdim va yana sizda eng nimangizni bittasi men uchun mo'jizaga eng zo'r narsa men uchun Life Beyond Tour texnikasi meni shunaqa yaxshi ko'rgan texnikam bu texnikani qilganimdan keyin o'sha tahlil darsda ham aytganman sizga nimaga bordim savdo qilgani boraman Life Beyond Tourni qilaman ertalab turib bir marta qilmayman qayta qayta 3 marta 4 marta qilaman qayta qayta savdoga boraman ishonasizmi savdoda sumkamni ko'targani yelkam og'rib ketardi pulimni ko'targanichi pullarim ko'targan sumkam uzilib ketardi bu pullar ko'targan qo'llar yelkalarim og'rib ketardi Men o'zimga o'zim aytdim, ko'pchilikka Life Magic texnikasini mo'jiza desam, men Life Beyond Tour men uchun juda ham boshqacha texnika edi. Chunki Life Beyond Tour bu cheksizlikdi. Siz ongingizni ayni mana shu cheksizlikka dasturladingiz-da. Shuning uchun sumkalaringizda cheksiz, chegarasiz pullar bo'lishni boshladi. Juda to'g'ri qildingiz. Rahmat, avvalo Allohim, keyin siz sababchi bo'lib
Ben uyda oturardım. Hazır işanesim menge her taraflama da. Fakat pulmas da. Hamma taraflama mende izabeliye hayat de böyleyim mende. Katike borsamam menge hamma normalli çıraylı mamlada. Kiyim keçe az o kat puldan umuma mende mama buyumay bumaya. Onu aldım fakat işlesem kelardı. Fakat işlep katkeder borup mehnat kısam pul kelardı. Peki izabeliye Gülhayo kotup kaldı. Gülhayo azizam. Ağustos. Yakalıp Aa, kaldım mı? gafri. Da kotup kaldı. Ha, yukalıp kaldı. Gafri. Nasıl kılıp dinle olmalı sizi? İzabilya 8'den keyin bana hayatım hakiki İzabilya hayatı moslaştı. Uzun ongim şu narsaya tayyor bu buldu de böyleyim. Yani, ben sormasam, işlemesem, o düğüde oturursam, ben kim derdi soğuğa bir adı, kimdir pul bir adı. Yakında telefon almakçı buldum da, telefon magazinge opam bilan bordum. En kıymet aldık 5 milyonlu telefon üşledim. Uzumu pülüm görmekçiydim. Ben gepadar ki kalıştı. Pülümü ben tutamadım. Uzları o verişti. Hamma hayran. Demek ki sanki hamma padar İmkoniyetler. ki bir uğradı. Acayip imkoniyetler. Ve yani şu festivalge bordum. Yani 2 milyon pül bilen narsalarımı yasaçtı, güllerimi yasaçtı başladım. Ve 8 günde 20 milyon pul bilan kaydım yana. Her günü Aynen. live bir gün durdu kılama. Kayıta kayıta çarçasamam. Uzun uzun mecbur kılıp. Tur şunu bacarışın kere. Bul divan şunu bacarama. 2 madde 3 madde bacaraman da. Kiyin ki tamam. Ana. Ki 10 gün bilen gelişti uğurgandım. 10 gün bilen gelişti uğurgandım. Ketişimle oldum. 10 gün bilen yolda geliş olamam. Sanki ben hazır. Yaxshi ko'rgan biror narsani olib beraman, sen menga shuncha daromad qilaverasan menga. Oldindan kelishib olamanda, men uni rag'batlantiraman. Ishni boshlamasimdan oldin o'zim yaxshi ko'rgan taomni yo biror nimani olib beraman-da, u bilan kelishaman. Mana men sana aytganingni qildim. Endi sana men aytganimni qilasan-a deyman. Ishonasizmi? Bugun men 4 millionli yo 5 millionli savdo qilishim kerak. Men sana mana aytganingni qildim desam, ishonasizmi 6 million yo 7 millionli savdo bo'ladi shu kuni. Ortığı Ana. bilen bacarabiliriz. Ay bilen Ana, kiliş on giz. bacarabiliriz. Sizin dostingizga aylanıbdı. Maladet, acayip. Gülhayo, azizam, bana cüdayam kub, tinglovchilar, obunachilarimiz ishonishmayapti de. Yani, bo'lishi mumkin emas bunday narsa, deyishyapti. Qanday etib, bunaqa katta natija bo'lardi. Bu mumkin emas narsa degan gap ko'p bo'lyapti. Mana shunday ishtirokchilarimizga nima degan bo'lar edingiz? Mana siz yolg'on gapirmayapsiz-ku axir mana bu yoqqa chiqib, to'g'rimi? To'g'ri, bu haqiqat. Aytyapman-ku, men oddiy uyda o'tiradigan, faqat ishlasam pul keladigan qiz bo'lganman. Mani hech kim tanimasdi. Shu Izabella 8-ga kirganimda nimalar oldin yozasizlar degan siz, men mashhur bo'lishni xohlayman deb yozganman. O'z-o'zidan mashhur bo'lib ketdim. Hamma meni tanidi, hech kim tanimasdi meni. Hozir ismimi aytib Gulhayo desa ko'pchilik tanimaydi, Gulchi qiz desa demak mani hamma taniydi. Gulchi qiz degan nom olganman. Izabella 8-da Aynen. texnikalari haqiqatdan ham zo'r ishlaydi. Agar tashlab qo'ymasdan vaqtida joyida ishlashdi, texnikalari bajarsa ishlaydi. Men boshida uxlab qolardim, uxlab qolardim, natija ko'rmadim. Oxiri o'zimni majbur qilib uxlamayman, bajaraman. Shuncha pul to'ladim men endi, shuni qilishim kerak dedim. Uxlamasdan bajardim. Mana natijaga chiqdim. Men hozir aytaman, Izabella 8'da ilohiy ayolda ham o'qidim. Izabella 9'da ham o'qidim. Agar sizdan men natija ko'rmaganimda, shuncha pulni qayta qayta sizdan sotib olib dars olmasdim. Natijam borki, To'g'ri. qayta qayta kurslaringizni sotib olyapman. To'ppa to'g'ri. Gulhayo azizam, mana hozir o'ylanib o'tirgan, o'qiymikan, o'qimaymikan deb o'tirgan tinglovchilarimizga nima degan bo'lar edingiz? Qanday maslahat bergan bo'lar edingiz? O'zingizni shaxsiy tajribangizga tayangan holda. Ustoz, men ularga aytaman, o'ylamasdan o'qishlari kerak. Men sizga o'qishga kirishimdan oldin mani pulim bo'lmagan, qo'limda bitta uzugim bo'lgan. Tavakkal qilib uzugimni sotganman-da to'lov qilganman.
u o'ziga menga bu xud nech baravar bo'lib qaytdi. Haligacha qaytyapti sizdagi pulimlar haligacha qaytyapti-da menga. Bitta o'zigimi puli men uchun qancha daromad olib keldi. Buning uchun xunch bilan sizga bergan vazifalaringizni vaqtida bajarsa bo'ldi. Izabeliya kursi haqiqatdan ham insonlarni hammani haqiqiy Izabeliya hayotga moslashtirar ekan. Ong nima, ong bilan kelishish nima, men bunaqa narsalar bilmaganman. Ongim bilan kelishmoqchi bo'lsam, hozir biror narsa qilish xohlasam, darrov kelishamanda yaxshi ko'rgan narsamni olib beraman. O'sha ish oldindan tayyor bo'ladi, bajaraman. Biram yaxshi-da deydi. Gulxayo, azizam, hayot ko'p insonlar aytganchalik qiyinmikan? Yo'q, oson ekan. Men bundan oldin qiyindirdim. Juda ham menda negativlar ko'p bo'lgan, juda ham jizzaki urushqoq bo'lganman. Sal narsaga ham asabiylashib, baqirib ketadiganman. Hozir hammaga, menga u inson yaxshilik qilsin, xoh yomonlik qilsin, men ularga umuman yomon narsa talab qilmayman, yomon narsalar qilmayman. Faqat yaxshi tarafini ko'radigan bo'lsa kerak. Hammani yaxshi tarafini ko'raman. Nimaga? Inson o'zgarar ekan. Agar o'qish uchun pullari bo'lmasa yo bir o'ylanib turganlarga men aytaman, borlaringni tikib bo'lsa ham o'qinglar. Bu kurs haqiqatan ham haqiqiy natijaga olib chiqadigan kurs. Oddiy uyda o'tirgan, qachon ishlasa pul keladigan qiz mana hozir o'qimas, ishlamasam ham menga kimlardir beraveradi menga pul. Kelaveradi o'z-o'zidan. Hamma hayron. Sinilarim aytadi, ukalarim aytadi. Nimaga sizda pul kelaveradi to'xtamay? Bizga bermagan pulni nimaga sizga berishadi deydi. O'qinglar sizlar ham deyman. Chunki sizdagi bor dasturlar ularda yo'q. Sizda to'g'ri dasturlar bor. Hozir sizda negativlar yo'q. Siz bloklardan qutuldingiz, negativlardan ongingizni tozaladingiz. To'siqlarni oldingiz, chegaralarni Life Beyond texnikasi orqali kengaytirdingiz. Kengaytirib tashladingiz. Hatto sumkalar yetilib ketyapti pullarni og'irligidan. Juda ham yaxshi. Hozir sizga aytibman-da, men o'zimda ham shunaqa bo'lgandi. Boshlagan vaqtlarim o'zim ham negativlardan qutulib, pozitivga o'tib, umuman hayot boshqacha ekan degan vaqtimda men ham hozir siz aytgan gapingizdek haligi sumka-sumka bo'lib ketar edi. Qatti haligi sumkalar yetilib ketar edi-da. Haqiqatan ham bu mumkin. Buni iloji bor. Buning uchun faqat ongdagi chegarani olish kerak, bloklarni yechish kerak, o'zimizga ruxsat berishni o'rganishimiz kerak va Izabeliyaga katta pullarga ochadigan dasturlarni qabul qilishimiz kerak. Mana Gulxayo Izabeliya 9da o'qigansiz, Izabeliya 9 tugaganiga ham ancha vaqt bo'ldi-da. Lekin haligacha natija bor deyapsiz, to'g'rimi? Bor. Haligacha natija bor. Xudo xohlasa Izabeli 12da ham o'qiyman. Xudo xohlasa sayohatlarga chiqishni juda ham xohlayman, chet ellarga borishni. Shuning uchun ham Izabeli 12da o'qiyman dedim. Agar sizdan men natija olmaganimda shuncha pulimni bekordan bekorga sizga sarflab qayta-qayta o'qimasdim-da. Mana natija borki, mana 4-chi kursingizni sotib olaman deyapman. Haqiqatan ham sizning kurslaringiz haqiqiy mo'jiza. Mo'jiza. Katta rahmat azizam, katta rahmat. Chunki siz g'olibsiz. Chunki siz buni qildingiz. Men sizga yo'lni ko'rsatdim xolos. Avvalo Alloh. Alloh sizga meni yubordi, uchratdi meni. Men sizga yo'lni ko'rsatdim, sababchi bo'ldim xolos, lekin siz harakat qildingiz. Bilasizmi, bizda harakat qilmagan o'quvchilarimiz ham bor. Chekingan o'quvchilarimiz ham bor. G'olib bo'la olmagan o'quvchilarimiz ham bor. Mana juda chiroyli aytdingiz, uxlab qolsam ham men pul to'ladim, men natijaga chiqishim kerak dedim-da, harakat qildim dedingiz. Va bu sizni g'alabaga olib chiqdi. Bilasizmi, Gulxayo, bu dasturlar siz bilan butun umr bo'ladi. Chunki biz yoshligimizda olgan dasturlar biz katta bo'lib 30-40 yoshga kirganimizda ham bizni hayotimizga o'z ta'sirini o'tkazadi. Agarda siz hozir mana shu 6-7 1 yil ichida ongingizga olgan dasturlaringiz hali sizni butun umringiz davomida sizni hayotingizni mana shunday go'zal imkoniyatlarga to'ldiraveradi. Gulxayo azizam, katta rahmat. Bugungi mana shunday efirga chiqib o'zingizning natijangiz bilan bo'lishganingiz uchun katta rahmat azizam.
Salomat bo'ling. Mana bu hozirgi bizni tinglayotgan tinglovchilar. Xalab bey. Man Gapiring. ozgina gapirmoqchi edim, maylimi? Da, albatta. Bizga mana murojaatlar bizga kelib tushadi-ku adminlarga. Menga kamida har kuni 5ta kamida 5ta ayol, men uy bekasi bo'lsam, o'qiganim bilan menga qatdan pul kelishi mumkin degan savol bilan murojaat qilishadi. O'ylaymanki, bugungi efir juda ham mazmunli, hammaga motivatsiya beradigan efir bo'ldi. Chunki ularga sizga shunaqa imkoniyatlar keladi, siz shunaqa ishga kirib ketishingiz mumkin, axir sovg'alarga ochilishingiz mumkin, siz ishonmaydida ayollar. Даже o'zimizni adminlar istoriyamizni aytib bersak ham ishonmaydi. Hozirgi bugungi efirdan o'ylashimcha efirga kirgan uy bekalari juda katta anglash oldi deb o'ylayman. Bir tarafdan pullarga ochilish, ikkinchi tarafdan yaxshi ko'rgan kasblarini, qalb kasblarini topganlari, uchinchi tomonni ham orzulariga yetishayotganliklari haqiqatdan ham mo'jiza. O'shaning uchun Gulhayotaga chin qalbimdan o'sha hamma uy bekalari nomidan anglash berganlari uchun, motivatsiya berganlari uchun kattakon rahmat demoqchiman. Gulhayo mana o'zi aytib turibdi, hech qayerda ishlamas edim. Mana shu yerga kelganimda meni qalb kasbim boshqa ekan deb men o'zim uchun mana shu yangi kasb e'tibor qaratinglar, yagona bo'lgan o'zlarini qishlog'ida. Ya'ni bunaqa gulchi odam bo'lmagan. Birinchi bo'lib mana shular Gulhayo mana shunday ideya kelgan, shunday g'oya kelgan, shunday imkoniyat kirib kelgan, o'zidan o'zi o'zining qalb kasbini topib shunday katta biznesni boshqarib ketgan. Mana e'tibor qaratsalaringiz, выставкаларга ham borib, o'sha выставкаларда ham o'zini gullarini ko'rsatib va bugungi kunda butun shaharga mashhur gulchi qiz bo'lgan. Agarda siz ham uyda o'tirgan bo'lsangiz, har bir insonga Alloh tomonidan qandaydir bir qobiliyat beriladi. Agarda siz hozir uyda o'tirgan bo'lsangiz, demak siz hali o'zingizni qobiliyatingizni tan olmadingiz. Va siz ham xuddi Gulhayoga o'xshab, izabiliya kursida o'zingizni yangi-yangi qirralaringizni kashf etishingiz mumkin. Katta rahmat Gulhayo sizga va barcha bugungi mana shu bizning efirimizni tinglagan tinglovchilarga katta rahmat. Salomat bo'linglar azizlarim. Rahmat ustoz, sizga ham Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Izabiliya 12'da ko'rishguncha. Salomat. Albatta, salomat bo'ling. Rahmat.